Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Turkiyadagi hakerlar Xitoyga hujum qildi. 8 noyabr Turkiyadagi hakerlar tashkiloti Ayildiz Tim Xitoy torbatlariga hujum qildi. Turkiyadagi eng cho'ng hakerlar tashkiloti bo'lib hisoblanadigan Ayildiz Tim hakerlar tashkiloti Xitoyning organ tori va ma'rif torlariga hujum qildi. Mazkur hakerlar tashkiloti ilgirimo Xitoy torbatlariga bir qancha qatim hujum qilgan bo'lib, bu qatimki hujumda qizil turk bayrog'idan ko'k bayroqqa salom bo'lsin, Sharq Turkiston yolg'iz emas degan shuarlar bilan birga hakerlarning torbat taxtalariga Sharq Turkiston bayrog'i bilan Turkiya bayrog'i chiqarilgan. Hakerlarning hujumiga uchragan Xitoy torbatlari tumanidagicha Beijing universiteti, Shenzhen to'liq o'rta maktabi, Shanghai shimoliy kasbiy texnika o'rganish markazi, Xitoy Nankai universiteti ximiya fakulteti, Xitoy yangi asr planetlar tadqiqoti fakulteti qatorliq 50 nechta torbatga hujum qilgan. Avstraliya tashqi ishlar ministri Xitoy ziyoratida lager masalasini o'tirg'i qo'ydi. 8 noyabr Amerika ovozi xabarida bildirilishicha, Avstraliya tashqi ishlar ministri Marisa Payn Xitoy ziyoratida lager masalasini o'tirg'i qo'ygan. 8 noyabr Beijingda ziyorati bo'lib o'tgan Avstraliya tashqi ishlar ministri Payn Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi hamda Xi Jinping bilan ko'rishganda Sharq Turkistondagi lager masalasini o'tirg'i qo'ygan. Beijingda Avstraliya tashqi ishlar ministri bilan Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi qo'shma muxbirlarni kutib olish yig'ini ochgan bo'lib, yig'inda Avstraliya tashqi ishlar ministri Payn muxbirlarning Sharq Turkistondagi lagerlar masalasini o'tirg'i qo'ydingizmi degan savoliga javob berib, Sharq Turkistondagi lagerlar masalasini o'tirg'i qo'yganligini bildirgan bo'lsa-mu, biroq tafsilotini oshkora qilmadi. Xitoyning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Komitetini qandoq monopol qilganligi fosh bo'ldi. Fransiya xalqaro radiosi Xitoycha bo'limi Amerika Nyu-York universiteti qonun fakultetining mudiri Jerome Cohenning bir parcha maqolasini e'lon qildi. Maqolada kishilik huquq kengashining har qaysi davlatlarga faqat 45 sekundli fikr bayon qilish vaqti berganligi, dunyodagi islom ellari ichida Turkiyadan boshqa hech bir musulmon davlati Sharq Turkiston masalasida quloq yopirganligini, hatto bir qism arab ellari Xitoyni qo'llaydiganligini bildirganligini ayibladi. Professor yana 6 noyabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashi Xitoyning kishilik huquq masalasiga qarab chiqishi kerak edi. Biroq dunyoning ko'zi Xitoyning Sharq Turkiston musulmonlarini keng ko'lamlik turmaga qamash va xohlagancha qamab qo'yib, irqiy qirg'in qilish qilmishini tanqid qilish yoki qilmasligiga markazlashgan bir paytda har qaysi davlatlarga oralliq 45 sekundli fikr bayon qilish huquqi berilganligini tanqid qildi. Professor Jerome maqolasi yana Amerikaning kishilik huquq kengashidan chekinib chiqishni fursat bilgan Xitoy Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashida ta'sirini kuchaytirish uchun barliq kuchi bilan iqtisodiy munosabatlarga tayinib, ko'plagan taraqqiy qilayotgan davlatlarni qo'lga keltirib bo'lganligi, mustabid davlatlarmo Xitoy tarafini elib, inson huquqlari sohasida Xitoyni qo'llaganligini bildirgan. Professor Jerome yana Birlashgan Millatlar Tashkiloti ramkisi ichida Xitoyga zarb berish mumkinchiligi borligini o'tirg'i qo'yib, munolarni bildirdi. Irqiy kamsitishga qarshi turish shartnomasini ko'rib chiqqan komitet va Birlashgan Millatlar Tashkiloti xohlagancha qamab qo'yish masalasini o'tirg'i chiqarib, Xitoyning shaxsiy insoniy huquqqa tajovuz qilishini ayiblasa bo'ladiganligini, Birlashgan Millatlar Tashkiloti ramkisi sirtida NATO va Yevropa ittifoqiga o'xshash rayon xarakterlik xalqaroliq organlar, xalqaroliq iqtisod tashkilotlari Xitoyning inson huquqlari vaziyatini ayiblashni fursat bilishi kerak deganlarni bildirdi. Germaniyada Sharq Turkiston milliy kengash yig'ini boshlandi. 8 noyabr Germaniyada Sharq Turkiston milliy kengash yig'ini boshlandi. Yig'inga dunyoning har qaysi joylaridan kelgan Uyg'ur tashkilot raislari va vakillari qatnashdi. Milliy kengash yig'iniga Sharq Turkiston ma'rifa va hamkorlik jamiyati raisi, qo'shimcha Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Sharq Turkiston ma'rifa va hamkorlik jamiyatining muavin raisi Musajon Ar qatnashdi. Yig'in 3 kun davomlashtirilgan bo'lib, yig'inda Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvoli umumyuzlik muzokara qilindi ekan. Yig'inda yana xalqaroidagi Sharq Turkiston da'vosini qanday taraqqiy qildirish, kelgusida qanday konkret tadbirlarni elish,
qandaq usulda Sharq Turkistonning mustaqilligini ishqa oshirish qatorliq temalarda muzokara elib berib, Sharq Turkiston masalasini barliq Uyg'ur tashkilotlar o'rtaq hal qilish kelgusi planlari bekitildi ekan. Xitoy Yevropaning dinni boshqarishda Xitoyning tajribalaridan o'rganishi kerakligini tilga oldi. Erkin Asiya Radiosi xabarda bildirilishicha, Xitoyda chiqadigan Yer shari vaqti gazetining 7 noyabrdagi inglizcha nashrida Yevropa Xitoyning dinni qandoq boshqaruvotganligini obdan o'rganishi kerak nomliq maqola e'lon qilingan. Maqolada Yevropa ellarining diniy masalalarda duch kelayotgan qiyinchiliklari tilga olinib, tig' uchini Yevropa davlatlari va ularning axborotlariga qaratgan. 6 noyabr kuni Janvada ochilgan Xitoyning kishilik huquq vaziyatiga qarab chiqish yig'inida ko'plagan Yevropa davlatlari Xitoy rejimining Uyg'urlarga qaratgan qattiq qo'l bastirish siyosatini qattiq tanqid qilgan. Hamda Xitoyning Sharq Turkistondagi atalmish yepiq tarbiya lagerlarini tizdan taqishi lozimligini talab qilgan edi. Halbuki Xitoy rejimining qoniy bo'lgan Yer shari vaqti kezda buningga darhol inkos qaytirib, g'arb axborot vositalari Xitoyning Xinjiangdagi musulmonlar va boshqa etnik guruhlarga qaratgan atalmish nochar muomilasini tanqid qilmoqda. Halbuki asabiy islomchilarni yo'qotib, avom fuqarolarning diniy asabiylikka uchrashi va boshqa xatarlarning oldini olish navbatdagi Yer shari xarakterlik masalalarining biridir. Shuning uchun Yevropa hadisalar Xitoyni tanqid qilishdan burun o'zining masalalariga qarab chiqishi kerak degan. Yer shari vaqti gazetasi mazkur maqolasi yana Yevropa davlatlarining hozir jiddiy turda islomlashish yoki asabiy islomchilarning terrorlik tahdidiga duch kelayotganligini alohida eskartgan. Maqolada mundaq deyilgan: Yevropa Xitoyga xohlagancha baho berishning o'rniga Xitoy bilan darqamda o'tirib, qanday qilganda bu o'rtaq masalani hal qilishning chorasini izlashi kerak. Mazkur gazetaning ilgari surganlari Twitterdagi Xitoy vaziyatini kuzatuvchilar orasida kuchli inkos qo'zg'adi. Ular birdek bu maqolada Xitoyning Sharq Turkistonda yo'l qo'yayotgan qattiq qo'l siyosati va lager tuzumi e'tirof qilingan. Shundaqla Xitoyning bu xil ta'qib tizimini boshqa davlatlarga eksport qilishga urinishda qari niyati oshkorlangan deb qaramoqda. Kuzatuvchilar yana Xitoy rejimi musulmonlarga ochiq oshkora hujum qilib, musulmonlarning Yevropaga xavf yetkazayotganligi to'g'riliq jar selayotganda birmi musulmon davlatining o'tirg'i chiqib, Janvadagi yig'inda Xitoyni tanqid qilmaganligining to'limi afsuslanarlik ish bo'lganligini bildirmoqda. Amerika rahbarlari Amerika-Xitoy diplomatiya va xavfsizlik dialogida Uyg'ur masalasini o'tirg'i qo'yishga chaqirildi. Erkin Asiya Radiosining xabarida bildirilishicha, bugun 9 noyabr Amerika va Xitoy rahbarlari Washingtonda uchrashib, Amerika-Xitoy diplomatiya va xavfsizlik dialogi o'tkazilgan bo'lib, bu uchrashuvda Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo va Amerika davlat mudofaa ministri James Mattislar Xitoy hay'ati bilan uchrashdi. Yig'in harpisida Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi bayonot e'lon qilib, Amerika rahbarlarini Uyg'ur masalasi bo'yicha hozirgacha ko'rsatib kelgan keskin maydonni bu yig'indami ko'rsatishga chaqirdi. Ular bayonotida Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo bilan mudofaa ministri James Mattislar chuqum Amerikaning Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan qattiq qo'l bastirishlariga diqqat qilayotganligini bildirib qo'yishi Amerikaning buni erkin va ochiq bo'lgan Hindi tinch okean siyosatiga xilof deb qaraydiganligini uqtirib qo'yishi kerak degan. Janvada chaqirilgan Xitoyning kishilik huquq vaziyatiga qarab chiqish yig'inida jami 24 davlat Xitoy rejimining Uyg'urlarga yurgizayotgan og'ir bosim siyosatini tanqid qilgan. Buning ichida Amerika, Shvetsariya va Germaniya qatorliq jami 14 davlat aniq qilib Xitoy rejimini lagerlarni taqashga chaqirgan edi. Uyg'ur kishilik huquq qurilishining boshlig'i Umar Qanat Apandi mazkur bayonotdagi so'zida yuqorqi davlatlarga tashakkurni ifodalash bilan birga ularni Xitoy bilan bo'lgan har qanday diplomatik uchrashuvlarda bu masalani davomli ta'kidlashga chaqirdi. Türk Ma'arif uyushmasi Turkiya Sharq Turkistonda yuz berayotgan zulmga sukut qila olmaydi dedi. Uyg'ur agentligi tomonidan xabarda bildirilishicha, Turkiyada a'zo soni jihatida 2-chi o'rinda turadigan cho'ng uyushmalardan biri bo'lgan Turkiya xalq uyushmasiga qarashliq Türk Ma'arif uyushmasi doimiy ishlar raisi Talib Geylan Apandi sho'ba raisi rahbarlik qatlami a'zolarining kengashma yig'inda qilgan so'zida Sharq Turkistonda yillardan buyon yuz berayotgan Xitoy zulmini tilga oldi. Shundaqla uyushmaning bo'libmi Xitoy kommunist partiyasining fashizmi intayin chekidan oshgan bugungi kunlardami yanali shu uyg'oqlikni davomlashtiradiganligini bildirdi.
Türkiye Halk Uyuşması rehberlerinin yakında Şarık Türkistan'daki irki kemizlikke lanet okuş ve Xitay'a tur deyişi hükümetin sükutuna itiraz bildiriş için bütün Türkiye'de ammevi hareket kılışka tayyarlanğanlığı malum oldu. Sözü de Suriyelik muhacirler meselesini tilge alğan Geylan Efendi, milletimiz tarihten buyan köp kıtım kılgan adam gerçekliğini Suriye meselesi de mi kıldı? Devletimizi tahminen 4 milyon Suriyelik muhacirlerini küttük. Bu del imparatorluk kurgan bir millet bolu süpütümüzge yarışa bir iştir. Ama Suriye'de vaziyet normallaşkan rayonlarga muhacirlerinin kayıtışı için tedbir kullanışının huddu ularını kütüvalgınımızga okşaşla zörür bir iş işkellikige köz yumuvalmastıkımız gerek. Şarkı Türkistanlı qeyrindaşlarımızın iziş ve asminasiya kılı siyasi yürgüzü vatkan Xitay hakimiyetige karşılık bildirimiz. Şarkı Türkistan meselesinin mu yıllardın beri sakaymağın yarımız ikerliğini hatırlatken Geylan Efendi, yakından beri terbiyeleş merkezler namada Beijing hakimiyetinin her hıl bahaneler bilen qeyrindaşlarımızın yığıveliş lagırlarına solap koyu vatkallıkını pat pat anlap duruvatımız. Terbiyeleş merkezi namada yığıveliş lagırlarını kurup, Şarkı Türkistanlı qeyrindaşlarımızın iziş ve asminasiya kılış, hükümetimizin halkaralık sahnelerde siyasetini yürgüzü vatkan Terbiyeleş merkezi namada yığıveliş lagırlarını kurup, Şarkı Türkistanlı qeyrindaşlarımızın iziş ve asminasiya kılış siyasetini yürgüzü vatkan Xitay rejimine karşılık bildirimiz. Hükümetimizin halkaralık sahnelerde bulup mu Birleşken Milletler Teşkilatı da canlıq şekilde qeyrindaşlarımızın hakkını kün tertipke elip gelişini soraymız. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kılıp program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.